Mana bugun 2025 yil 26 noyabr Jiynoq qishlog'ida termitlarga qarshi ish olib boryapmiz. Xudo xohlasa, natija 100% bo'ladi. Mana termitlar. Kimsiz, o'zingizni tanishtirib oling, ha? Qoryodiyev Narzullo akani xonadonida men o'g'illari bo'laman. O'g'illar bo'lasiz. Termitlarga bizni chaqirdingiz. Biz kelib xizmat ko'rsatyapmiz. Telefon nomerini qayerdan oldingiz? Shu usta Ismatulloni o'g'li Azamat degan akadan oldim. Aha, ularni uyiga qo'yilgan ekanmi? Qo'yilgan ekan, foyda bergan. Foyda berganmi? Xudo xohlasa, sizni yuzga ham 100% natija qilib beramiz. Telefon nomeringizni aytavering. 99lik 073 94 95. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bugun 2025 yil 26 noyabr. Murojaat uchun telefon 97 311 43 43. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.